Yana keldi shular. Bat qayt. Qaysi bozor? Payshanba. Payshanba. Nomi batni. O'zbekiston payshanba bozori. O'zbekiston payshanba. Asaka. Asaka O'zbekiston payshanba bozoriga ham. Agro uz birdan chiqadi. Agro uz. Mana shular. Cho'ja po'ja parranda narxlari bilan tanish. Odam yomon ko'p bugun xullas. Shular mana. Poni narxlarida обзор qilib beraman. Bu o'zi modasi uka. Nechi puldan bu? 100 ga 3 ta. 33 ming. 33 ming 333 300 so'mdan ekan. Shular mana. Zo'r. Bularichi? Bular. 150 mingdan ekan. Shular mana. Zo'r. Barakasini bersin. Ketdik. Hop, o'rdilar qanchadan? 14 mingdan. Bulari 15 30 ming kam bor. Mana ularchi? 7 ming so'm ekan. Bu o'rdak ekan, bedana. Bedanalar qancha? 8 mingdan ekan. Zo'r. Serob bobo bunaqa. Telefon nomer bormi? Ayting. 97lik 588 583 78 25 aloqaga chiqaverasizlar. Shular mana shunaqa parrandalar kerak bo'lsa opamizga aloqaga chiqaverasiz. Savdangizni bersin. Ketdik qani. O'rdaklar qanchadan ekan? Qancha? 40 ming kam bor ekan. Zo'r. Qancha sotdingiz bittani sotdingizmi? Necha pul sotdingiz? 35 mingga beribman. Данный момент payshanba kungi narxlar 2026-yil 25-iyun sanasidagi narxlar. Barakasini bersin. Ketdik. Asaka O'zbekiston bozorida. Yaponlar necha puldan ekan? Ye? Ye. Bunday qilib oling endi. Necha puldan ekan? Pulini ayting bo'ldi. 100 ming kam bor ekan. Tushunaman. Yapon. Barakasini bersin. Oshtoq bular qanchadan ekan? Bular 170 dan. 170 mingdan. Qora shahzodami qanaqa bular? O'zimizni qora tovuqlarda. Ha. Qora shahzoda emas, qora tovuqlar. Qora shahzoda bo'lsa? Qora shahzodan xo'rozdan so'rashyapti. Qora tovuqlar. Kelgandir. Qashaq tovuqlar. Ko'ramiz. Layla bosib qo'ylar, zo'r. Barakasini bersin. Bedanalar nechi puldan ekan? 5 mingdan? 5 mingdan ekan bedanalar, ko'raman. Serobmi? Serob. Ha. Serobmi aka? Telefon nomer bormi? Aka, mo'l aka. Aka, 97 97lik 998 998 82 09 Xo'roz makoni. 82 09 Xo'roz makoni bor. Qancha desa Telefon qilishaveradi. Aloqaga chiqaverasiz, ko'raman. Kami ham bor. Kami ham bor ekan. Ko'rindimi, ko'rindi. Layla bosib qo'ylar, ketdik. Barakasini bersin. G'ulular qanchadan ekan aka? Kattalari 150. Bulari 150, bulari 140 kam bor ekan. Tushunaman. G'ulular. Zo'r. Barakasini bersin. Tovuqni ichidaman u. Ya xo'shda hormi? Assalomu alaykum. Assalom. Sizimiz? Sog'ligingiz yaxshi. Zo'r rahmat. Hech bilan qo'yarsiz endi bugun. Aslar. Aka bir boshdan xo'roz makon Mo'la 150 dan, 150 dan. mo'lar 50 dan. Bular 50 dan. Ye bekin bo'pti-yu. Kameraga chiqinman deydi, atday bolalar o'xshab. Bedon shuri necha pul berasan? Necha pul berasan shuri? Puli yo'q ekanda bugun. Mayli, mayli. Ana. Puli yo'q ekan. Nimada? Agros. Yo'q, agrozmi? Ha. Yo haligi chorva bir narsamidi? Chorva narxlari. Chorva narxlari. Ha. O'sha bittada sarlavhasi u. Ha. Nomi shunaqa. Chiqmayapti, yutib. Chiqadi. Hozir chiqarib beraman. Agrouzda Ha, chorva narxlari agro. Xo'sh, kelyapti mana. Egamberdi emasmi? Egamberduz mollarga. Parrandaga endi bu. Agrouz. Agros nima? O'tib lakka bosib qo'y. Barakasi bersin, oshto. O'rdaklar qanchadan? Indiskilar 50 mingdan. Indiskilar 50 ming. Bular? Gabaritdagi. Gabarit. 40 ming. Cho'jalar. Zo'r. Barakasini bersin. Qani, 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 qani. Mashada ishlamasidan chiqma. Ha, kaptarlar nechi puldan hozir aka? 50 mingdan kam bor. 50 mingdan kam bor. Bulari Buni oldi 50 mingga. Buni 50 mingga oldingiz. 50 mingdan kam. Ular ham 50 ming kam. Zo'r kaptarlar. Bular qanchadan? 40 mingdan kam. 40 mingdan kam bor. Ularchi? 50 mingdan 20 mingdan. 50. Xullas 20 mingdan 50 ming ekanda, patal oxiri. Shular mana. Zo'r. Barakasini bersin. YouTube men ham YouTube. Bu nechi puldan bedanalar? 5 mingdan. 5 mingdan ekan. Shular bedanalar mana. Kaptarlarchi, kaptarlar. Kaptar 15 ming. 10 ming. 10 mingligi bor ekan, shuni qarang. 10 mingdan 50 minggacha. Ha, mularichi, mulari? Ular bu yoqqa. Nechi pul ekan bu? 20 ming. 20 mingdan ekan. Shuni qaranglar. Dahshat. Barakasini bersin. Ketdik. Tez-tez olaylik a. 3 minut o'tdi, yetib kelibmiz oxiriga. Bedana bor. 5 mingdan turibdi, yo'qdan nima 10 ming deyapsiz endi? Ha, ular 17 Nechi puldan bular? Hojilon nechi puldan ekan? 80dan ikkitasini sotdim. 80 dan ikkitasini sotdingiz. Yana ikkitasi qoldi. Ha. 80 mingdan sotilibdi akalar. Payshanba kungi narxlar, barakasini bersin. Ketdik. Bu ham kabutar ekanda, o'sha 10 dan 50 gacha ekanda kabutarlar. Bu dakena kimdan ekan? Sizdanmi ustoz? Yo'q, yo'q. Yo'q, egasi Yo'q, dak sizdanmi? Narxini bozorda 300 mingdan. 300 mingdan ekan, akalar, makkalar. O cho'jalarchi, cho'jalar. Xo'jalar 300 ming. Cho'jalar 300 mingdan, makkalarchi? 500 mingdan. Zoti zo'r a bularda. Zoti ay необычный variantlardan, akalar. Dahshat. Shu dakin boqasimi? Serobmi? Telefon nomeringiz bormi? Ayting. 93lik 009 60 77. Qiziqqanlar cho'jalardan ha serob ha? Mana qiziqqanlar cho'jalar ham dastasha qilib beraver xudo xohlasa. Laklar bosib qo'ysalar ham bo'ldi, barakasini bersin. Qaysi kanaldan chiqadi? Agrozdan chiqadi aka. Agroz N1 ha. Ketdi. Qani? Qo'lga nima bo'ldi? Sho'g'lik qilibdi-da akamiz. Voy! Dumi bo'yalganmi o'zi shunaqami? Bo'yalgan. Nechi pul bu? 35. Eng qimmat kaptar nechi pul mana shu yerda? U endi 500 ming deyapti. 500 ming qayerda? Hozir boramiz aka, aytib beraman. Bu nechi pul ekan bu? 20 ming. Arzon ekan kaptarlar. Bu nechi pul aka? 150 ming ko'z jupi. 200 ming. Jupi 200 ming ekan akalar. Laglar bosib qo'yinglar. 2026-25 yil sanasiga akalar. Andijon, Asaka, O'zbekiston bozorida bo'ldik. Laglar bosib obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xolasa akalar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar.